Deydi-yu, men ko'rsatmayman. Uyalib ketdim o'zi. Rosa kuzatarkansiz ular deydi. He, endi men haligi o'tgan oy или undan oldingi oylarda planim yo'q bo'lsam, shunaqa qilaman. Efir aylanib yuraman. Efir aylanib yursam, shunaqa qilishadi-da. Mayli, xullas. O'zlari holat qilishmaydi ular ham. Если что, shunga majburdir. Короче, mayli deng. Bular. Uyatchan. Men voy, rosa uyatchanman. Men tirikligimda ko'rmabsizlar. O, mana qaranglar, ko'zim taqshib turar ekan qoshimni. Ko'rdinglarmi? Effekt qo'ymayman. Siz ham qilib yurmang, shunaqa kechaveraman. Astag'firulloh, birodar. Men o'ynamaganman. Men o'ynayman. Bunaqa прямой larda o'ynamayman lekin. Jinni bo'lganim yo'q. Sizni o'ligingiz shu bo'lsa, tirikligingiz qanaqa bo'larkin? Shunaqa. Ha, to'ylarda o'ynaysizmi deydi. Yo'q, to'ydayam qanaqa haligi qiz вечер bo'ladi-ku. O'g'il bolalar yo'q. O'shanda, masalan, отдельно muzika bo'lsa o'ynayman. Но erkaklar och boradi qilib tursa, mana deyman. O'ynaganim qayerda ko'rgansan deb turaveraman tezroq. Erkak kishi yo'q bo'lsa o'ynayman. Qiziq, qayerda o'ynashingiz deydi. Tungi klubda deyishim kerak, lekin u yerga bormayman. Ha. Tavba, tavba, astag'firulloh, Soliha, unaqa demang. Nega boryapti? Biz ixlos, astag'firulloh, birodar, hazillashyapman. Hazil huzul qilib turish kerak orada, to'g'rimi? Yo'q. Yosh qizcha. Kim? Azoblar chekdim sen tufayli. Yoshligimda shu qo'shiqni eshitardim. O'ynamang, men qizg'anaman, bilasiz. Oy, qarang-ya. Jannatdagi jannaga o'xshar ekan. Janna kim u janna? E Hanna, Hanna kim u Hanna? Hanna jetmoqda. Bu tomonga. Ko'zim ham Bozor tomonga. O'rtasiga chiziqcha tushirib qo'yaveradi. Hanna. Kim u Hanna? Ana emasmi bu o'zi? O'yiningiz qizlarga qiziq emas, bolalarga qiziq dedi. Пошёл ты, meni o'yinim iye, men juft halolimga asraydigan o'yinlarim balo bormi haromlarga o'ynab berib. O'ynamayman. Ketar ekan. Jannatim yerimda o'ynab beraman. Haligi dollarlar bilan nem chaqib tursa. Hem boli ketadi, bir bo'lsa. Judi halolizda. Nima? Hayollarimda tanho sen. Assalomu alaykum Ikrom aka. Qalaysiz aka, yaxshimisiz? Negadir qalbimni ezadi, hayollarimda tanho. Juft halolizga. Xudo xohlasa bir kun keladi o'sha kun. Shunaqa demoqchi edi, ha. Rahmat aka. Bildirib qo'y, anaqa aybini yopib qo'y deyapsizmi? Qarang, sizga anaqa ismingizni ID yozib berdi ekanmi? Fayzi Fayzullomi? 2006misiz? 06 qilib. Uka deymi, aka deymi deydi. Bay bay bay. 2005 deydi. 2005misiz? Teng ekanmiz. Qarang, sizni ana Diyor akangiz qanaqa zo'r ekan. Xatolaringiz to'g'rilab ketyapti. Ishqingga. Juftingiz qayerlarda mol boqib yurgandir, deydi. Hech xavotir olmang, meni juftim mol boqib yurgani yo'q. Boqsa, o'zini ota onasini boqib yuradi. Moli yo'q bo'ladi. Chunki moli bo'lsa, men erga tegmayman. O'shaning uchun ham mol boqmaydi. Ulayta. Hozir chetdaman, ertaga qaytaman, debdi. Ukamda Fayzi. Jannatim ukam deydi. Mol boqmaymiz, to'g'ri, deydi. Xayrli oqshom. Xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Men sizni sevib qoldim shekilli, личка ga yozing. Nomeringizni tashlab qo'ying, telefon qilaman. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Meni sevadigan inson ham bor ekan. Xursand bo'lib ketdim. Joning ishtoning ichida qaradi, deydi. Ukam jonim, dedi. Siz ham tappi qilasiz hali. Yo'q, adashasiz. Qattiq adashdingiz, ishoning. Xato. Ha, rashk qilib qolsangiz. Men etdim, deydi. Nimani etdingiz? Salom, salom. Sizlarga ishonmaganim uchun shunaqa emas. Rashksiz erkakka jannat haromdir. Allohu akbar. Tashlab qo'ydim, kutaman. Bo'ldi, gap от души telefon qilaman. Bu ko'z tegmasin. Bir men ishga qoldi. O'tiribmiz. Suvga tushgan mushukday. Muzikasi ham. Banu deydi. Salom, keling, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz tinchmisiz? Ha, rahmat. Yaxshi, Xudoga shukr. O'zingiz qalaysiz? Suvga tushgan nimaday? Mushukday. Aqlli qizcha bo'lib o'tiribman. Yaxshi, dedi. Yaxshi bo'ling. Plan to'ldimi? Qani bitta miyovlingchi, deydi. Men miyovlataman, lekin miyovlamayman. Да, deydi. Молодец. O'zingizda-chi? Yo'q, meniki to'lmadi, menga 5 ga kerak. Neler çektim sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Men ketdim. Ishtonsizlar bor ekan mana efirda. Jinni bo'lmanglar. Diyor aka, soat 9dan o'tib do'ppi kiyib oldingizmi? Doniyor qorni yoqdi deydi. Ishonavering. Do'ppim doim kiyilgan, uyqudayam даже deydi. Aha, aha, молодец. Sen affetsen ben affetmem. Ümidini kıranları, bu dünyayı yakanları. Ümidini kıranları, bu dünyayı yakanları. Dar günde bırakanları. Sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Boynu büküp koyanları sen affetsen ben affetmem. Propiskangizda turibdi, mehriboningiz. Yo'q, 15 minutni bala. Tugadi. Agar istasang o'rningga aylanib kelishing mumkin. Yaxshisi og'zingni yop. G'ildirakning aylanish burchagini tekshir. Burilishlarda ulash moslamasi ishlamayapti. Xo'p bo'ladi janob. Shavchan, Nima? Seulda ish chiqdi. Kechqurungi 9. Pyongyang. Pxyontgak bandargohi Limkipandan keldimi? Uning buyurtmalarini olmaydiganman-ku. Faqat muammoli bo'ladi. Lekin yaxshi to'laydi. Muammoni hal qilish esa umuman olganda ishingni bir qismi. Buni o'zing bilasan. Taksi ola qolsin. Yo'q. Bizga shunchaki murojaat qilishdi deb o'ylayapsanmi? Demak, sababi bor. Buni menga qizig'i yo'q. Ammo mana shu sabablar tufayli pul topamiz. Ne deydi? Ketsangiz ketavering, kutib turibdi. Xo'p, mana jannatim. Alaykum salom. Iltimos bor. Xo'p. Yanımda, kollarında, boynum kaçtım. Seviyorum derken. Shoh. Bandargohda mashina kutadi. Boshqalari kerak bo'lsa o'zing qidir. Muammo bo'lib qolsa o'zing. Jamoat transporti va 2G telefon. Asosiy kirish yo'li mana bu yerda, yon tomondagisi mana bu yerda, qo'shimcha yana ikkita. Mijozlar mana bu yerda kutishadi. Ular qayerda mashinaga olishni hal qilish kerak, biroq Salomat yuribsizlar. Seni unutmaya yeter mi? Derdine dünya döner mi? Vururum aşkıma öyle düşman ki. Men bilan gaplashmasangiz bo'ldi. Pochchani kutib yotibsizmi deydi. Nima seni xotining efir ochib olib seni kutib yotadimi? Yo onajoning efir ochib olib dadangni kutib yotganmidi? Alabi. Siyg'am bor. Qari Andijondamisiz? Ha. Andijondaman, boshqa qayerda bo'laman? Ayrıldı yollar. Sevmedim kimseyi ben hiç bu kadar. Benden ayrılmaya yeminim var. Benim kaderimde ayrılıklar var. Kime bağlandıysam ayrıldı yollar. Sevmedim kimseyi ben hiç bu kadar. Chiroyli ekansiz, nima ish qilasiz? Bolalarni yuragini o'g'irlayman. Toshkent turganida telefonim shunaqa место положение jinni bo'lib qolgan. Seni unutmaya Umrim yetar. Haliyam ashi bo'taqaradamisiz? Qo'shara deng. Qanaqa bo'taqara? öyle düşman ki. Gelirsen beni sev, ben diyemem ki. Seni unutmaya Yuragim o'g'irlandi. O'g'irlanmadimi hali? Qishloqda baribir deydi. Siz bog'i shamollimi deysiz? A shaharli? Qayerligidingiz? Azizni qo'shnisimi deysiz? Ha, o'sha Azizni qo'shnisimi ayni. Yeah. O'sha gullar bilan go'zal bittasan, meni qiynab Bog'i shamol shahar, Xudoga shukur, shahar borib ko'rganmiz. Ko'raman deb yo'llarida son intizor. Lek bu go'zal bilmas buni, yuragimda sog'inch tez ko'zim bor. Qaramadi qayrini, so'ramadi bir kelib, so'ramadi bir kelib, bu go'zal qorini. Qarang, siz qishloqdan kelasizda, men Qo'shariqqa boribman deydi. Zo'r. Lekin Qo'shariq qishloq emas, bolam. Ozibsiz-a? Ozdim. Semizu ko'zni kattaroq oching, jinnimisiz? Necha kilo vес tashladim, diyormol. Hazır ise yana eşilarmi deya shu nolalik Men ko'rganimdan ancha ozibsiz-da deydi. Voy. Gapirmang. Вообще ozdim. 33 kilo vес tashladim. 33. Leyla opa, assalomu alaykum, qalaysiz? Bari hammani aldaysizlar, meni aldolmang. Серьезно? Men вообще semiz edim. Ko'rmayapsizmi? Yaxshimisan? Ha, bo'ladi. 90 dan qaytdingizmi o'ziyam deydi. Ha, endi qaytdimda, nechadan qaytgan bo'lsam ham qaytib oldim. Dalish ketmadi. Qaytdim zato. Bilindi, ancha-muncha tashlagansiz deydi. Hamma so'raydi, nima qilib ozdingiz, nima qilib ozdingiz. Вообще semirayotgandim o'zi kundan kunga. Kulma sassiq. Bo'ldi, bo'ldi. Yig'la. Dovjurak bo'lasan-ku. Ha? Xo'pmi? Baribir semizsiz men uchun. Mana. Muammo. Qara, bolalaring. Yaramaslar. O'zingsan sassiq pari bijik deydi. Zato mana shu bijada efirga kirib ketolmay o'tirasiz. Tan oling. Sen ham sen endi farmon dardga yo'q darmon sog'inch begumon qo'ymaydi omon dilda san hamon alam Salom, assalomu alaykum. Baxtli bo'lsang bas go'zal dilorom begona bo'ldim ruhimga tana Bor yo'qol qaytib ketaman. Doim shunaqa deysiz. Keyin yana kirib olasiz. Men bitta ko'rmasangiz uxlamaysiz. To'g'ri, tapochkalarda o'tirib olasiz, men efirimga kirib. Zaho og'zingizga zo'r olasizmi, ko'tingizga zo'r berasizmi? To'g'risini ayting faqat. Qani Ilohom, men shu efirga kirsam bo'ldi, gapirib. Tapichkada ham bo'ladimi? Krossovkada deymi? Endi kech kutma, men ham bormayman, sen ham hech kelma. Sog'inganingni birov bilmasin. Qattansiz, Yeliz, Pari. Surmagin xayol kelmasin. Andijonlikman, 2005man. Kulib bemalol, sendan iltimos elablar. Yonmani aytyapti. Meni tark etma. Yuragimni begona qildim. Xo'p, men ketdim o'zingiz uchun. Xo'p aka, siz ham o'zingiz ehtiyot qiling. Rozi bo'ling hazillarga. Sizni sevdim jon, ishtoning ichida bor yo'qman. Bilaman siz emasga. Bo'pti. Shohrux. Assalomu alaykum, salom alaykum. Qulog'ingiz muncha katta deydi. Sizni basharingizda turibdi meni qulog'im. Meni qulog'im bilan nima ishingiz bor? Iltimos yordam bering. Bu yoqqa kel, ana bu yoqqa kellaring. Yordam bering, xolajon. Burinchingiz juda chiroyli ekan, ey Xudo. Qalaysiz, yaxshi qiz. Rahmat, yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Yuragim to'xtamaydi. Qaysini so'ramaydi. Hayotim qilmaydi. Bo'ladi, podpiska tashlash iloji bormi? Bir ko'rib bering. Хотя бы. Og'zingiz katta ekani, kattadir. Meni og'zim sizni peshonangizda turibdimi? Sizga nima, kattam, kichkinam nima ishingiz bor? Sizni nima haqqingiz bor Alloh yaratib qo'ygan bandasiga baho berishga? Siz kimsiz? Siz ham bitta bandasiz. Qisib o'tiring. U yeringiz buncha katta, bu yeringiz buncha katta. Cho'mingni katta qilishsizlar undan ko'ra. Meni u yer bu yerimni kattam, kichkinam qiziqquncha. Qulupnayni payishi haqida xabaringiz bormi? Podpiska tashlab qo'ying, xo'p, bir ko'rib bering. Olim aka, va alaykum assalom. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi aka, joningizni? Mazangiz yo'q edi. Labingizga harommi shunaqa qilib hammani shahvatini o'ynatib o'tiribsanmi? Bitta labga, bitta qiz bolani ko'rinishiga shahvating uyg'onib ketadigan bo'lsa qanaqa cho'm u? Sразу uyg'onib ketaverami? Mana shu buncha narsaga uyg'onib ketaverami? Bo'lmabdi. Jinni ekan sen ana shashonching. Ha, nima qilasiz urushib, qiziqyapti-da, qiziqmasin. Jinnahu. Joni ishtoning ichida. Siktir. Gitmeyeceğim, seni özlemeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. Ahvolingiz yaxshimi? Siz Kenay deymi? Erga tegmaganman, ne Kenay deysiz? Akkangiz yo'q, ukkangiz xotin emasman-ku. Ismim turibdi tepada. Taniydi, chaqiring. Chiroyli opa ekansiz. Gerisi de delede çıkıp da karşıma sevmek senin neyine? Birisi de demedi çıkıp da karşıma sevmek senin neyine? Söz verdim gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim. Çöktü bir hüzün bu akşamüstü, sebebini bilmiyorum niye. Hüznüne saydım, kederine sövdüm, son kez söylüyorum dinle. Hüznüne saydım, kederine sövdüm, son kez söylüyorum dinle. Söz verdim, ben bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik. Hozir qorningiz og'rib qoladi singlim. İki elim kanda. Qornim og'rimaydi meni. Unaqa nima deydi, клубника yesam. Menga yoqadi. Odamlarga yoqmaydigan narsa menga yoqadi. Menga ta'sir qilmaydi unaqa narsa. Mansa. Nyam nyam. 1000 kilo bo'lsa 1000 kilo yeyman. Mandarin, клубника, malina yeyaveraman, dalish ketaveradi. Gilos. Ulardan hech qachon qaytmayman. Qancha bo'lsa yeyman.